113 mavsum 2-kun. Munojatxon bu hafta 2-kun mezbonlik dasturxonini yozishga tayyor. Hozirda bo'sh vaqtlarda taqinchoqlar yasashini ta'kidladi. Ishtirokchimizni ogohlantirgan holda ko'rsatuvimizning qonun qoidalarini tushuntirdik. Axir bozorlik qilish va taom tayyorlash taqinchoq yasash emas-ku. Qani bozorlikni boshlab olaversin-chi. Bu yog'ini ko'rsatuv davomida kuzatamiz. Ismim Munojat, yoshim 30da, 3 nafar farzandning onasiman. Uyda bola tarbiyasi bilan shug'ullanib, yana qo'shimchasiga yaxshi ko'rgan kasbim bilan shug'ullanaman. O'zim yaxshi ko'rgan kasbim qo'l mehnatida narsalar yasab, kelinlar uchun taqinchoqlar, aksessuarlar yasashga qiziqaman. Kelajakdagi orzularimdan biri shogirdlarni chiqarib, shu ishimni rivojlantirish, yanada kengaytirishni niyat qilib qo'yganman. Olovpazandagi anketa to'ldirganimdan keyin menga telefon qilishdi. Bundan men juda ham xursand bo'lib ketdim. Siz chiqa olasiz deyishgandan keyin men juda ham xursand bo'lib ketdim va bu yerga keldim. Ko'ramiz endi bu yog'i. Qatnashamiz, omadga bog'liq. Hammasi yaxshi bo'ladi degan umidaman, zo'r bo'ladi. Menga omad tilanglar. Hammaga assalomu alaykum. 113 mavsumning 2 ishtirokchisiman. Ismim Munojat. Bugun bozorlik qilish navbati menga tushdi. Bugun mehmondorchilik menikida bo'ladi. Hozir mazali taomlar uchun kerakli mahsulotlarni olishni boshlaymiz. Bizga hozir sabzavotlar kerak emas. Qani endi go'shtga ketdik. Assalomu alaykum. Ana qiymingizdan berib yuboring, qiyinqidan. Bu 2 xilmi? Qaysi biri yaxshi aniq taklifga edi? Bering shundan 1 kilo. Endi Zaytun olamiz. Sir ovosek. Manda tuxum bor ekan. Tez-tez qilishga harakat qilamiz. Ham zaytuningizdan berib yuboring. Qarab yuboring. Ham zaytuningizdan anaqa pitsani ustigada. Yo'q, qorasidan. Bir 15 ml tortinchi qancha kerak? Qancha chiqdi? 15 millimi shu? 9 millimi? A bo'ldi, yetadi. Kelgan, men bu qazingizdan kesib berasizlarmi? Hayoti kichik. Nariyoda bor. Endi bu yoqqa qaray, sir olib olaman. Sir anaqa eriydigan sir kerak. Eriydigan shu. Mashinasi qancha kerak? Naqolinchi? Yo'q. Mamlam eriydi shakl. Mamlam qolishimga. Yaxshimi, anaqaga? Keyin yana beras, to'xtang. Endi salatimgade. Hozir to'g'ri bo'tdigini bo'lmaydi, yopishib ketadi. Morsko kaprizgade. Azgina yetadi, ko'p kerak emas. Arzorog'a, kichkinarog'a. Mamlingiz bo'lmaydimi? Endi mayonez olamiz. Yo'l-yo'lakka yiqib keturamiz hammasini. Qazi kerak, qizib bo'ladi. Qaymoq olamiz. Malako. Margarin. Margarin ham dedi. Margarin, endi un olamiz. Soğuk sütma yoki? Yo, kech pitsaga. Voy, shu to't ketdim. Hayajonlanaman, neresi? Bu achchiq emas? Yo, bu achchiq. Shirin edan bering, ha. Bu bor. Bu bor. Chiqilib. Ama şirin de. Endi ana qolaman, durojni olaman. Buxonka olamiz, tostir nonni olamiz, uyga yopgan nonni olamiz. Lekin men shoshib qoldim. Bunaqa bozor qilmaganman, to'g'risi. Qanday bozorlik qilar edingiz? Bemalol aylanib, aylanib qilardim. Hozir ham shunday bo'layapti.
qiyin ekan. Oson deb o'yladim. Ashi zo'rli ekan. Bozorlik qilish yoqdimi? Ha, rosa ham yoqyapti. Adrenalin berdi odamga. Hozir bitta qarab oling. Qattaydi ko'katlar, naryo deydi ko'katlar. Bo'ldi, ko'kat olsam bo'ldi, tugadi. Mana endi bozorlikni tugatdik, uyga borib shirin taomlarni boshlaymiz. Menga omad tilab turinglar. Omad albatta. Rahmat. Iltimos endi. Bitta dona qolib ketibdi. Bir marta. Bir ikki ta. Ish keladi bir dona. Qatta ish keladi. Hali avvalroq. Shede. Avrim. Bittadan. Anaqa. Nima edi? Qatta edi. Qarang, eriydigan shokolad kerak-da. Mana shu eriydi. Mana bu tarafda shokoladlar bor edi. Anaqa. Pishiruvni ushdi. Anaqasiga de ustiga. Yo'q, buni istamas keling, buni sog'ing. Eriydi. Anaqa tegi vadni o'qing. Bu shokolad esimizdan chiqib qopti. Bugungi bozorlik 15 daqiqada adrenalin bo'ldi, vasha tez-tez unaqa bo'lmagan, unaqa qilmaganman. Qachon tushsam, ko'p biz ro'zg'orni o'zimiz qilamiz, bolalarim bilan, xo'jayinim bilan. O'shanda endi sekin aylanib, bu safargisi boshqacha bo'ldi. 15 daqiqada hamma o'zimga kerakli bo'lgan narsalarni olishga ulgurdim. Yana bir bor hammaga assalomu alaykum. Mana biz oshxonamizga yetib keldik. Bir-biridan mazali ajoyib taomlarimizni pishirishni boshlaymiz. Birinchi xamirli ovqatlarimizdan boshlaymiz. Xamirlarimizni qilib olamiz, pechonnilarimizni qilib olamiz. Hozir esa issiq yugulikka xamir oshirib olamiz. Buning uchun biz isitilgan sutimizni olamiz. Og'rim issiqdi. Isigan sutlarimizni solib olamiz idishga. Margarinni issiq sutga solamiz. Ozgina shakar, choy qoshiqda shakar solamiz. Ozgina tuz. Birinchi aralashtirib olamiz. Mana aralashtirib oldik. Endi unimizni sekin astalik bilan solamiz. Ozgina-ozginadan solib yumshoq xamir qoramiz. Xamir turishimizni savolamiz. Tezroq oshish uchun xamir turishimizni hammasini unni ustidan savolamiz. Xamirimiz yopishib qolmasligi uchun ozgina yog' bilan surtib olamiz. I bu oshga qo'yib qo'yamiz. Mana buni issiqroq joyga qo'yib qo'yamiz. Xamirimiz oshishi kerak. Ana endi shirinligimizni xamirni tayyorlashni boshlaymiz. Buning uchun bizga 100 gram sut, 100 gram suv kerak bo'ladi. Margarinimiz kerak bo'ladi. Hozir ishi biz suv bilan sutni isitishdan boshlaymiz. Sut va suvni ozgina ilitib olamiz. Endi sayroqni sovib olamiz. Margarinimizni eriguncha aylantirib turamiz.
Mana endi unimizni solamiz. To'r qoshiq solib aralashtiramiz. Yaxshilab tezda aralashtiramiz. Xamir holatiga keltirib olamiz. U sovuguncha aralashtirib turamiz. Mana endi xamirimiz tayyor. Sovuguncha kutib turib, keyin tuxumlarini sovib olamiz. Xamirimiz sovuguncha biz salatlarimizni to'g'rab qo'yamiz. Salatimiz uchun qazi, pishloq, kurka go'shti, mol go'shti va kalbasamizni to'g'rab olamiz. Hamma mahsulotlarimizni somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Qazimizni ham to'g'rab olamiz. Nima sababdan bu salatni tayyorlayapsiz? Mani eng yaxshi ko'rgan salatlarimdan biri bu. Bu juda oson tayyorlanadi-ku. Nega tanladingiz? O'zimga yoqqani uchun. Juda ham sevaman shu salatni. Qayoqqa borsak, ovqatlanishga borsak, shu salatdan buyurtma beramiz. Pishloqlarimizni ham xuddi shunday qilib to'g'rab olamiz. Mana salatlarimiz tayyor. Qizlarimiz kelganda mayonezini solib keyin beramiz. Mana shirinligimizni xamiri ham sovib bo'ldi. Endi buni boshqa idishga olib, xamirimizga tuxumlarimizni solib suyultiramiz. Solib, birinchi aylantiramiz. Hammasi bo'lib 5 ta tuxum bo'ldi. Ana endi xamirimizni qolipga solib, listimizga quyib chiqamiz.
Endi 180 gradus issiqlikda pechga qo'yib yuboramiz. Ana endi shirinligimiz uchun kremimizni qilib olamiz. Buning uchun bizga qaymoq va quyultirilgan sut kerak bo'ladi. Hammasini solib mikserda aralashtiramiz. Bitta massa hosil bo'lguncha aralashtiramiz. Bitta massa hosil bo'lguncha otamiz. Bitta massa hosil bo'lguncha aralashtiramiz. Mana shirinligimizni kremi ham tayyor. Buni muzlatkichga qo'yib turamiz. Ana endi asosiy taom tayyorlashni boshlaymiz. Buning uchun bizga tovuq qiymalari va buxonka non kerak bo'ladi. Kiyevcha kotletimizni boshlaymiz. Men nonni chetlarini olib tashlayman. Yumshoq joydan foydalanaman. Kotletimiz uchun nonni chetlarini somaymiz. Faqatgina yumshoq joylarini sutga bo'ktirib olamiz. Yarimta non yetadi bizga, chunki bittasi bo'lsa, hammasi non bo'lib qoladi, shuning uchun yarimta yetadi. Nonimiz sutga bo'kkuncha, biz kotletimiz uchun ustiga kerak bo'lgan nonlarimizni quritib olamiz. Buning uchun biz to'rtburchak shaklda toster nonlarni to'g'rab olamiz. Bo'kkan nonlarimizni qiymamizga solib olamiz. Sutdan ovolib, siqib-siqib ovolamiz. Ana endi kotletimiz uchun tuz va ziravorlar solamiz. Men buni uchun sharqona ziravorlardan foydalanaman. Va bir dona tuxum solib, yaxshilab aralashtiramiz. Ana endi kotletlarimizni aralashtirib oldik. Ichiga soladigan sirlarimizni to'g'rab olamiz. Men eruvchan sirdan foydalandim. Endi kotletlarimizni shakllarga keltirib olamiz. Qo'llarim yaxshilab yuvilgan. Qo'llarim bilan kotletlarni qilishni boshlaymiz. Hamma qiymalarimizni mana shu tarzda shakllarni keltirib olamiz. Ana endi tayyor kotletlarimizni tuxumga bulg'alab, nonga bulg'alab, yog'larga solib olamiz. Mana endi yog'larga solib olamiz. Kotletlarimizni ikki tomonini yog'da qizartirib oldik. Endi buni duxovkaga qo'yamiz.
mana oxirgi taomni tayyorlashga ham yetib keldik. Xamirlarimiz oshib toshib ketdi. Pitsalarimizni endi qilib olamiz. Zuvalachalarga bo'lib olamiz. Patnis kerak bo'ladi biz uchun. Mana endi zuvalachalarni yoyib olamiz. Yoyib olgan zuvalachalarimizga ketchup va mayonezlarimizni surib olamiz. Pitsalarimiz ishib ketmasligi uchun sanchqi yordamida teshib olamiz. Endi ketma-ketligi bilan taxlashni boshlaymiz. Birinchi bo'lib pomidorlarimizni taxlaymiz. Endi kolbasalarimizni qo'yib chiqamiz. Ana endi zaytun bilan bezatamiz. Mana endi pitsalarimizni pishirish uchun duxovkaga qo'yib olamiz. Biz oshxonadagi ishlarimizni yakunladik, endi mehmonxonada ko'rishguncha. Bugungi menyu o'zimga yoqadi. O'zimga yoqqan taomlarni mehmonlarim bilan ulashgim keldi. O'ylaymanki, menyu tanlashda adashmadim. Kun isigandan isvotdi azizlar, lekin biz mazali taomlar yeyishni baribir davom ettiramiz. Assalomu alaykum, sevimli telekanalining mehribon va qadrbaland muxlislari. Biz bugun Olo Pazand reality shousining 113-chi mavsumi va Najotxonning xonadonlarida mehmondamiz. Qizlar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Xo'p, kayfiyatingiz qalay? Yaxshi. Yaxshimi? Yaxshi keldinglarmi? Bo'ldi, kun issiq, bilaman, uy issiq ekan. Atida konditsioner yoqmadim, shamollab qolmaylik deb, chunki mana shu yorim bor, kasal bo'lishga haqqimiz yo'q. Xo'p, boshlaymizmi? Boshladik. Keling, Najotxon. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Va alaykum assalom. Ay, sizni ko'ynilaringiz yarashsa de, vay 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 vay, chiroyli ekan. Xo'p, hormi? Xushvaqt bo'ling. Charchamadingizmi? Yo'q. Taomlar tayyor. Xursandman kelganingizdan. Rahmat. Qiynalmagan bo'lsangiz, qalay bo'ldi? Osha hayajon kuchli. Do'stami? Televizorda tomosha qilganingiz ekan, oson ekan. Yo'q, yo'q, yo'q. Unaqa emas. Yo'q. Hattoki pishirgan narsammi, iflomi qoldim. Do'stami? Xo'p, hamma ishda mas'uliyat bor. Olo Pazandada taom tayyorlashi ham o'ziga yarasha mas'uliyati bor. Salatingiz tayyor. Ha, tayyor. Bo'ldi, siz borib bemalol salat topib ko'ring. Orada qisqoshchalar bor, men ularga choy qo'yish o'zim yuklab. Xo'p, bo'ldi. Boraver. Vohinur, choyni tantanali ravishda. Dadam-dadam. Oling. Keling, Najot. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling, go'zalim. Yashang, qizlar, olinglar. Olib ko'ring. Xo'p, men yaxshi ko'rgan soatlarimdan bittasi. Nomi? Yigit injiqligi. Yigit injiqligi. Xo'p, qizlar, olinglar.
Eshitinglarmi qanaqa salatligini? Eshitdim. Olinglar, yoqimli. Yoqimli ishda xash. Munojat ikkinchi taomingiz tayyormi? Tayyor. Bo'ldi, siz boshlang tayyorgarlikni, biz esa yeb, soatga baho beramiz. Xo'p, bo'ldi. Boravering. Yoqimli ishda xash. Qalay bo'pti, opa? Mazasi yaxshi. O'zimizni bilgan salat. Yaxshi, kamchiligi yo'q. Aniqmi? Aniq. Yoqimli ishda, opa. Menga ham salat yoqdi, mazasi ham yaxshi. Bormi kamchilik? Yo'q, kamchiligi yo'q. Aniqmi? Aniq. Ha, yaxshi. Xo'p. Oling. Shunaqa qilib sayr qilasiz. Sizga shu savolni berganimdan keyin uyga borib o'yladim. Men ham o'zim yaxshi ko'rsam, yaxshi ko'rishim kerak ekan azizlar. Shu chiqib oxir marta shu ishimdan bo'shab qachon sayr qilganimni umuman eslamayman. Siz menga nima deganim, motivatsiya dedim-ku, vot mana shunaqa narsa berdingiz, energiya berdingiz. Shu bugun chiqib men ham sayr qilmoqchiman. Foydasi bo'ladimi? Bo'ladi. 7 soat yuring. 2 soatlar yursiz yetadi. Bo'ldi. Salatga ta'rif beramiz. Salat yoqdi, tuzlari joyida. Tuzlari joyida. Kamchilik? To'g'ralish har xil, kamchilik deb bilmadim. To'g'ralishi har xil. Qanaqa bo'lish kerak o'zaro? Mannaqa joylari bo'l. Ham yaxshi aralashtirilmagan. Mevjud kamchiligimiz. Kamchilik emas? Balga ta'sir qilmaydi. Xo'p, oling yoqimli ishtaha. Mohinur, salat qalay bo'pti? Yaxshi, menga yoqdi. Hamma narsasi joyida. Kamchilik? Yo'q. Aniqmi? Aniq. Bo'ldi, qabul qildim. Qizlar, olinglar. Yoqimli ishtaha. Baribir go'shtli taomlarni va go'shtli salatlarni juda ham yaxshi ko'raman shaxsan o'zim ham. Shuncha olinglar, yoqimli ishtaha. Azizlar, hozir esa navbatni ikkinchi taomga beramiz. Salatlar yaxshi. Hammamiz har doim yeydigan salatimiz mazasiga gap yo'q, yaxshi. Salat yoqdi. Tuzlari joyida, mazali. Salat yoqdi. Mazali, to'g'ralishlari ham yaxshi. Salat yaxshi, menga yoqdi. Kamchilik topolmadim, yo'q. Hammasi joyida. Salatni azizgina yeb ko'rdim, o'zim yoqdi, chunki bu salatni men o'zim yaxshi ko'raman, juda ham yaxshi ko'raman. O'shaning uchun qildim. Keling, Munojat. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Yashang. Qizlar, olinglar. Olinglar. Ko'zlarni qo'yib, nima pishirib keldingiz bizga? Bu pitsa oddigina, o'zimizni. Men bolalarimga ko'p tayyorlab turaman. Ertalabki choylarga, poldirninglarga tayyorlab turaman. Tushunarli. Qizlar, olinglar. Xamri ham mazaliga o'xshatdi. Bo'ldi, tushundim. Olinglar qizlar, yoqimli ishtaha. Sizga bo'lsa, 3-chi taom uchun ruxsat ko'zalim. Xo'p, bo'ladi. Xo'p, Dilnoz opa. Hozirda kichkina farzandingiz bor va uy bekasisiz. Oldin ishlaganmi, sotdi? Oldin bankda ishlaganman, Milliy bankda ishlaganman. Keyin bolalarim kichkinaligiga kechiroq tugadik endi bank. Shunga qiynalganimga bog'chaga shekilib oldim. Bolalarga keling. Olib olib kelar, shunaqa. Qiyin emasmi bolalar bilan ishlash? Yaxshi, menga yoqadi. Bolalar bilan ishlash yaxshi ko'raman. O'z xarakteringiz yumshoq ekan-da, o'z yoqmaydiganingizni ham hayron qolardim. Xo'p, qalay bo'pti ta'mi? Pitsani men uyda boshqacha tayyorlayman. Pitsada yo'qdi. Boshqacha tasavvur qildim. Qanaqa tasavvur qildingiz? Xamir qalinroq yeyish kerak noqulay. O'zi pitsani parash bo'ladi, mana o'sha sensorlar oqib turadi. Lekin bu domashniku, tilayu, men ertalab bolalarimga tayyorlab beraman. Bu domashniy pitsa dedilar. Yeyish kerak noqulay bo'ldi. Yeyish kerak noqulay bo'ldi. Nega endi? Aniq. Menga parashroq bo'lsa yeyish kerak. Asal bo'ladi. Pitsani o'zi qanaqa yeyiladi? Pitsani qo'lda yesam bo'ladi. O'zi qonun qoidasi bilan o'zi olib, qo'lda cho'zib yeyiladi. Nimasi noqulay bo'ldi, opa? Xamir qalinlik qildi. Uyda qilinadigan pitsa ekan bu. Xamir manimcha. Siz menga aniq javob bermayapsiz, nasibi. Va past gapirganligingiz uchun oxirgi so'zlaringizga tushunmay qolma, jonim opam. Balaroq-balaroq qo'rqmasdan gapiravering. Haq bo'lsangiz, sizni talamayman. Xamiri nimasi yoqmadi va nima qilishlari kerak edi? Chunki siz aytyapsizki, men uyda ko'p tayyorlardim, deyapsiz. Qanaqa bo'lish kerak edi? Xamir parashroq bo'lishi kerak edi. Qanaqa bo'lishi kerak? Parashroq bo'lishi. U nima degani u?
yupqaroq. Xo'p, yupqaroq bo'lish kerak. Siz uyda tayyorlaganingiz ham yupqaroq bo'larmi? Agar ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, buni xamir oshirma xamir. Oshirma xamirga qilganlar. Farzandlarimga ko'p tayyorlayman. O'zim uslubimda tayyorladim dedilar. Men ham uyda oshirma xamirga ham qilib ko'rganman, lekin farash qilib qilganmanda uni yengilroq, yeyishga osonroq bo'lardi. Qiynaldim yeyishga to'g'ri. Chilab-chilab yuring opa, nima qiynalasiz? Xo'p. Yoqimli ishtaha oling. Qolgan fikrlarni kameraga aytasiz. Opam qalay bo'pti? Mazasi yaxshi. Kegan noni ham yumshoqqina bo'pti. Bilasizmi nega men siz bilan nonini mavzusida talashdim? Sababi men deyarli har ikki kunda birida, masalan, Zet taom tayyorlaydigan kafedan taom buyurtma qilaman uyga. Imini shuni buyurtma qilaman. Men juda yomon ko'raman haqiqiy ishni. Men demoqchi emasman sizga haqiqiy deydi. Demoqchi bo'yotganim o'sha buyurtma qilib har ikki kunda uyimga olib keltiradigan aynan o'sha bilsanglarga Zet kafelardan xuddi shu holatda pishirishadi. Xamiri xuddi shunaqa. Men demoqchi emasman sizga voy dod qabul qilmayman, o'zingiz bilganingizni qo'ymaysiz. Demoqchi emasman, xohlaganingiz no insof bilan. Xo'p opam, qalay bo'p? Oralari g'ovi-g'ovi bo'p, yaxshi pishgan. Mazasi yaxshi. Endi anu bu pitsani hammani qo'li har xil deydi. To'g'ri. Har xil chiqadi pitsa. Ta'miga baho beringlar. Mazasi ham yaxshi. Kamchilik? Yo'q. Yoqimli ishtaha. Qalay bo'pti, go'zalim? To'g'risansam, yolmadim uncha. Nega? Qattiqlik qildi biroz. Qattiqlik qildi. Nimas qattiqlik qildi? Bilmam, yutolmadim, zo'rg'a zo'rg'a yutib oldim. Nega bilmaysiz, sizni tomog'ingiz-ku, men qattiq bilmayman sizni yutolmayotganingizni. Aytdim-ku, qattiqlik qildi-da. Nimasi? Xamiri? Xamiri qattiqlik qildi. Go'zalim, bu oshirma xamir-ku, qanaqa qattiqlik qiladi xamir? Tushundim. Qattiqda? Oshirma xamir bo'lsa. Qani bering menga, sizga qotib qoldimi yoki? Bu qattiq xamirmi bu? Oramizda kattasiz. Agar bu qattiq xamir bo'lsa, men shuning uchun oxirgi negativlardan kelib chiqqan holatda gaplashadigan bo'lsak azizlar, men ortiqcha gapirishga ham qo'rqib qoldim. Shuni endi bundan buyog'iga o'zimga odat qildim. Shu ishtirokchilarni o'ziga yedirib ko'rmoqchiman. Haq bo'lsanglar, talashmayman. Nohaq bo'lsanglar, talashaman. Xamirni qattiq deyish odamni xafa bo'lmay, odam ustidan kulganday bo'ldingiz-da hozir. Xamir hech qanaqasiga qattiq emas, qattiqmi? Yumshoq. Yumshoq. Iltimos, yeng. Xamir yumshoq. Bo'lishi mumkin, qalin. Mayli, qo'shilaman. Bo'lishi mumkin. Xamir qattiq va yutolmadim degan fikrga hech qanaqasiga qabul qilmayman. Kamerada qolganda qolgan fikringizni aytasiz, go'zalim. Vohinur, pizza yaxshi bo'lgan. Xo'p. Ozgincha quruqroq bo'lib qolgan. Qabul qildim, yashang. Xo'p. Agar pishloqini sal ko'proq qo'shganda bundan ham mazaliroq bo'lardi. Bo'ldi. Ortiqcha so'zga hojat yo'q. Kamchiligini topa oldingiz va men qabul qildim. Azizlar, uyda tayyorlangan pizza. Ertalab haqiqatdan ham oshirma xamir bilan tayyorlabdilar. Farzandlaringizga tayyorlab bersanglar, mazza qilib yeb oladigan taom bo'pti. Menga juda ham yoqdi. Men boshda bekorga ta'kidlamadim. Buyurtma qilaman. O'sha buyurtma o'sha restoranlarda buyurtma qilgan joyimizda qanaqa tayyorlangan bo'lsa, men uchun shunaqa tayyorlangan. Tayyorlab qo'yishni tavsiya qilgan bo'lardim. Hozir esa navbat 3-chi taomga va men hech qachon haqsizlikka yo'l qo'ymayman. Pitsamni ko'pincha farzandlarimga ham ko'p bora qilib beraman bu narsani, bu pitsani va yoqadi bizaga. Shuning uchun qildim. Farzandlarimga qilib berganimda juda ham yoqqani uchun issiq yegulikka bugun shuni tanlagan edim. Pitsalari ham yaxshi. Bolaga tayyorlab bersam mazza qilib yeb olishadi. Mazasi yaxshi. Pizza to'g'risansam uncha yoqmadi. Ta'mi quruq, sal qattiqlik qildi menga. Pizzani xamiri ozgina anaqa quruqroq bo'lib qolgan. Qalinroq o'shqadi menga. Men uyda o'zim tayyorlayman. Xamirini yupqaroq qilaman. Kimdo yeganingizda sirlari cho'zilib yeydi. Pizzasi ham yaxshi chiqqan. No, sal ozgincha quruqroq bo'lib qolgan. Agar pishloqini ko'proq solganda quruq bo'lib qolmasdi. Keling. Xush kelibsizlar. Shu vaqt bo'ling. Yashang. Yo'q, yeb charchamadim. Tash o'tiribsizlarmi qizlar? Rahmat. Olinglar. Demak, bugungi taomimiz kefchi kakletta.
yashay bilishimni qara. Bilaman dedi. Rosa ko'p tayyorlanganku chunki. Xo'p, qizlar olinglar yoqimli ishtaha. Asosan urg'uni yonidagi guruchga bermaymiz. Kirchak kakletimizga beramiz. Yoqimli ishtaha. Shirinlik tayyormi? Tayyor. Bora qoling. Baribir oramizda tajribangiz katta. Shuning uchun bor va haqiqatni va haqiqatni gapiravering. Komila opa qalay bo'pti? Mazasi yaxshi. Faqat orasiga azgina sir qo'shib yuborganlardi. Sal anaqa bo'lan sochniroq. Orasida pishloq yo'qmi? Opam orasida buni pishlog'i bor. Chiqmadi deymi? Bor, bor, bor opa. Bor pishloq. Bor pishloq mana. Pishloq bor opa. Yaxshilik mazasi yaxshi. Demak, pishloq quruq bo'lib qolgan do'stim. Yana sal ko'proq solishlar kerak. Pishloqni yana ham ko'proq solishlari kerak edi. Chunki yana bir xilladimda ezganingizda anaqa cho'zilib ketadi-da. Lekin mazasi yaxshi. Xo'p, ta'm yaxshi. Oni yoqimishdi ham. Gapira qoling, opa. Quruqroq bo'lib qolgan. Quruqroq bo'lib qolgan. Xo'p, nima qilishlari kerak edi? Sir ko'proq qilish kerak edi. Ko'proq turib qolgan, xofga. Xofkada ko'proq turib qolgan deyapsiz. Nega? Nimani hisobiga unaqa deyapsiz? Kuymagan-ku? Yo'q, kuymagan. Usti ozgina unaqa sirg'asan bo'yapti. Labbay? Usti ozgina quruqlikka o'xshayapti. Ichlari ham sochni emasdi. Bunda ezganingizda quruq. Usti qanaqa bo'lishi kerak edi? Manimcha kiyski xuddi shunaqa bo'ladi. Usti yolg'iroq bo'lishi kerak edi. Yo'q, bunda qilganingiz juda qattiqdi. Voydat, to'xtanglar. Urushmasdan, talashmasdan kelishgan holda ishlaymiz. O'zi men bugun xuddi azizlar bugun ko'rsatuvga urushaman, tepishaman deb keyin ayolga o'xshab qoldim-da. Lekin aytganimdek, nima bo'lsa ham bunda haqligiga yo'l qo'ymaymiz. Shaxsan men bu taom necha yildirki bor. Aqlimni tanimizki, to'yxonada ko'p ikkinchi taomga beriladi, bilasizlar-ku, to'g'rimi? To'g'rilagan. To'g'rilagan bilan. Buni olib doim yeganimizda, doim yeganimizda o'zi qisirlik ustida. Sirlidan ovoz chiqadi. Yo, ichlari ham quruqda. Sirlini ko'proq so'rash kerak. Xo'p. Ichi quruq deganingizni qabul qilaman. Chunki siz yeyotgan taomni men ham yeyapman. Lekin usti qattiq bo'lib qopti deganingizni umuman qabul qila olmayman. Chunki doim yeganingizni qarsa qusur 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 qilib bo'linadigan taom bu usti. Ba'zan Komila opa opagina asablarim deb baqirgim keladi-da. Nega? Chunki har doim aytaman, har hafta yangi ishtirokchi bilan almashtirilgandan keyin masalan bitta mavsumda qaysi mavsumgina aytmayman. Bitta mavsumda bitta ishtirokchi men bilan talashdi. Aynan shu taomni usti qasir qusur bo'ladi. U qiz haq edi. Lekin men har doim bir ishtirokchini yonimga olishga harakat qilaman. Haq edi de, demoqchi bo'yotganim azizlar, oson emas, bitta qiz keladi. Buni usti qasir qusur bo'lish kerak edi deydi, bitta qiz keladi, buni usti yumshoq bo'lish kerak edi deydi. Shuning uchun negativ yozayotganlar. Mayli, gapirmadim. Xo'p, quruq qolmaslik uchun nima qilishlari kerak edi? Sariyoq qo'shib olganlarida ozgina sariyoq qo'shganlarida sochingni lotiqam. Qo'shilaman fikringizga. Xo'p, oling yoqimishdi. Qalay bo'pti? Shodiya xon. Menga yoqdi. Qolganlar kim bilmadim, meniki sochni chiqibdi yaxshi. Bo'stanmi? Hmm. Yashasin. Kayfiyatim ko'tardingiz. Kamchilik? Kamchilik topolmadim. Oling yoqimishdi. Qalay chiqibdi? Yaxshi, menga yoqdi. Kamchilik? Yo'q. Bo'ldi. Yoqimlishdi. Olinglar, yeb qo'yamiz. Tovuq go'shti ekan, semirtirmaydi. Xo'p. Manimcha bu taomni hamma uyda tayyorlab ko'rgan. Boshida ta'kidlaganimizdek, hamma o'ziga yarasha pazanda va bugungi taomimiz ham mazali. Munojatxon juda ham ajoyib pishiribdi. Hozir esa navbatni shirinlikka beramiz. Asosiy taomlari ozgina quruq bo'lib qolgan. O'shanga ozgina ko'proq pishloq qo'shib yuborsalar, undan ham yaxshi bo'ladi. Lekin aybga sanamayman uni. Yaxshi, mazasi yaxshi lekin. Asosiy taom juda mazali, tuzlari joyida, sochni bo'lib chiqqan. Yoqdi menga. Kotletlar ham yaxshi chiqqan, menga yoqdi. Kotletlar ham yaxshi, menga yoqdi. Taomga keladigan bo'lsak, bu taom yaxshi, mehmonbob bo'lgani uchun tavsiya qildim va tayyorladim. Mazasi o'zimga juda ham yoqdi. Yumshoqqina bo'lgan, ichidagi sirlari o'zimga yoqdi. Keling, Munojat. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Qo'yavering, go'zalim. Qo'yavering. O'zim olib beraman. Shirinlik tayyormi? Olib kelavering, boring. Bizda McCoffee cappuccino di Torino bilan shirinliklarimiz tayyor. Qizlar olinglar. Yosh
Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Xo'p, shirligimizning nomi? Ekler. Ekler. Qizlar yoqimli ishtaha olinglar. Sizga bo'lsa ruxsat beraman. Olinglar qizlar. Komil opa? Mazasi yaxshi. Zo'r. Kamchilik? Kamchilik yo'q. Xo'p. Mazasi yaxshi, yoqdi, rahmat. Bormi kamchilik opa? Yo'q. Xo'p. Qalay bo'pti? Gap bo'lishi mumkin emas, juda mazali. Aniqmi? Tiniq. O'zim o'rgilaysiz. Oling. Moxinor? Menga ham yoqdi, yaxshi. Aniqmi? Lekin ozgina sal muzlagan bo'lganda undan ham zo'rroq bo'lardi. Rostmi? Yana muzdiroq bo'lsa, endi vaqtimiz chegaralangandek. Xo'p, ta'mi yaxshimi? Yaxshi. Bo'ldi, yoqimli ishtaha olinglar, davom ettirishingiz mumkin. Shirinliklarga gap yo'q, mazasi yaxshi. Mehmondorchiligi to'g'ri keladi, yaxshi mazasi. Shirinlikning mazasi yaxshi, menga yoqdi. Kamchilik topmadim. Shirinliklari ham yaxshi. Shirinligi ham yaxshi chiqqan. Faqat ozgina muzlash kerak edi, yana ko'proq. Balki ta'sir qilmaydi, yaxshi. Shirinlik eklarga keladigan bo'lsa, hozir trendigi shirinlik bo'lgani uchun shu shirinlikni men tanlagim keldi va tayyorlab ko'rdim. Birinchi marta tayyorladim. Mazasi juda ham o'zim yoqdi, lekin rostakasim yoqdi. Maza qilib bugun mazali taomlarni iste'mol qilib, kayfiyatimizni a'lo darajada va ko'rsatuvni yakunlaymiz. 10 ballik sistemada munojatga 10 ball qo'yaman. Bugungi mehmondorchilik uchun munojatga rahmat. 10 ballik sistemada 9 ball qo'yaman. Kamchiligi pitsada. Menga unchalik yoqmadi. Pizza quruq va qalin bo'lib qolgan. Qolgan hammasi chiroyli o'tdi. Ularga mehmondorchilik uchun rahmat. Kamchilik shu kotletlar ozgina quruq bo'lib qolgan. Keyin pizza qalinlik qildi xamiri. Shunga ikkalasidan bir ball ayirib 8 ball qo'yaman. Mehmondorchilik uchun rahmat. Alo bozorda ko'rsatuvga qatnashganimdan xursandman. 10 ball sistemada men 9 ball qo'ydim. Pizzadagi kamchilik uchun men ulardan bir ball tashadim. Qolgan hammasi mazali edi. Ularga mehmondorchilik uchun rahmat. O'zimga o'n qo'ygan bo'lardim. Chunki hamma ovqatimdan ko'ynim to'ldi. Sog' va salomat bo'lishga har doimgidek majbursizlar. Xayr, salomat bo'linglar. Juda ham esda qolarli, shoshilinch, tez qilishga o'rgatgan. Ayniqsa yangi kelinlar chiqsa, yana ham tezlashib, qaynonaligiga yoqadigan kelin bo'lishadi. Ko'rsatuv ijodkorlariga omad. Kamera orqasida turgan hamma-hammaga kattadan-katta rahmatlarimni aytaman. Ishligi haqiqatan qiyin va mas'uliyatli ekan. Hammalarga rahmat kattadan-katta. Yana taklif qilsanglar, yana chiqishga roziman. Menga yaqindan yordam bergan yaqinlarimga, o'sinimga, xo'jayinimlarga ruxsat berganlar uchun, oila a'zolarimga, hamma-hammaga rahmat deb qolaman. Meni tanigan, tanib o'tgan, tanib voy, mana bu chiqdi deb ko'rganlarga hammaga salomimni yo'llayman.